xotamil asom degan bir ajoyib inson o'tgan asom qulog'i og'ir degani u kishi savdo qilganlar bir kuni do'konga bir ayol kirib keladi xarid chog'ida u ayol beixtiyor noxush ovoz chiqarib yuboradilar uyatdan yerga kirib ketay degan holatlarni ko'rgan xotam hazratlari o'zlarini karlikka solib nima deyapsiz meni qulog'im yaxshi eshitmaydi balandroq gapiring dedi shunda judayam xursand bo'lib ketgan ayol qayta narsani so'rab xarid qilib chiqib ketadi shundan so'ng xotam hazratlari o'sha ayol to umrini oxirigacha vafot etgunigacha o'zlarini karlikka solib yurgan ekanlar shu bitta insonni ko'ngli o'ksimasin deb ho'p u ayol vafot etadi vafot etgandan keyin ham xotam hazratlari quloqlari yaxshi eshitishini oshkor qilmaydilar umrini oxirida eng oxirgi kunlarida shogirdlari atrofida parvona bo'lib turgan holatida narigi xonada derazaga bir hasharot kirib qolib vizillab o'zini uryaptimi deb so'raydi o'shanda shogirdlari ustoz a siz eshitmaysizu unaqa bo'lmasa kerak deydi borib ko'ringlar deydi borib ko'rishsa haqiqatda bir hasharot kirib qolgan va derazaga o'zini urayotgan bo'ladi keyin qaytib kelishib ustoz siz eshitarmidingiz deydi ha eshitamman qulog'iz og'rimasmidi deganda yo'q deydi nimaga deganda o'sha voqeani sanab aytib beradilar ha u ayol u kampir o'tib ketganiga ancha bo'ldiku undan keyin nimaga u hop uni odobini rioya qildim debsiz undan keyin nimaga o'zingizni oshkor qilmadingiz qulog'ingiz eshitishini deganda otam hazratlari aytgan ekanlarki men qulog'i og'ir bo'lishlikni foydasini bilib qoldim oldingda seni eshitmaydi deb ko'p odamlar aybingni oshkor qilib aytishar ekan o'zimni taftish qila boshladim bu odam eshitmaydiku deb ko'p men bilmagan o'zimga ko'rinmagan narsalarni aytgandan keyin o'zimni o'nglab olishim o'zimni ustimda ishlashim ko'p bo'ldi buni foydasini ko'rgandan keyin qulog'im eshitadigandan ko'ra eshitmasligi menga ko'proq foyda ekan deb oshkor qilmagandim deb aytgan ekan xullas bir mo'min musulmonni sha'nini saqlash uni iffatini saqlash bu bir insonni hayotini saqlash kabi buyuk narsa hammamizga mana shu narsani xudoyim ravo ko'rsin bir birimizni shanimizni o'zimiz shanimizdek asrab avaylaylik deb assalomu alaykum